Toshkent shahar hokimligi, Davlat xavfsizlik xizmati, Toshkent shahar boshqarmasi, Yoshlar ishlari agentligi, Toshkent shahar boshqarmasi hamda bir qator tashkilotlar hamkorligida Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani yoshlar oromgohida Toshkent shahri mahallalarida faoliyat yuritayotgan yoshlar yetakchilari uchun o'quv seminari tashkil etildi. Toshkent shahar mahallalarida joriy yildan ish boshlagan yoshlar yetakchilari uchun yana bir muhim imkoniyat. Xalqaro toifadagi trenerlar ishtirokida o'quv mashg'ulotlari, qizg'in jarayonlar, yorqin taassurotlar. O'z mahallasida yoshlar bilan hamnafas bo'lish, ularning quvonch va tashvishlari, yutuq va kamchiliklarini o'z vaqtida o'rganib, so'zda emas, amalda yordam berish, prezident tomonidan bildirilgan ishonchni oqlash. O'quvlardan ko'zlangan eng katta maqsad ham shu. Hurmatli prezidentimiz Shayxon Tohirga tashrif buyurganlarida bizga alohida topshiriq berganlar. Davlat xavfsizlik xizmatiga, Yoshlar ishlari agentligi va Toshkent shahar hokimiyatiga Toshkent shahridagi yosh mahalladagi yoshlar yetakchilarini o'qitish masalasi. Biz asosiy fokusimizni hurmatli prezidentimizning qarorlariga qaratganmiz. Boshidan oxirigacha tushuntirib berish, mazmun mohiyatini yetkazish yoshlar yetakchilariga. Bundan tashqari bu KPI reytingi balans shakllangandan keyin mahallalar qizil, sariq va yashilga bo'linadi. Bu qanday shakllantiriladi? Mezonlari qanaqa? Birinchisi yoshlar huquqbuzarligi va ajrimni oldini olish, yoshlar bandligi va yoshlar tadbirkorligi. Uchinchisi bu infratuzilma, sport obyektlari, madaniyat saroylari. To'rtinchisi bu yoshlar daftari. Seminarlarda yoshlar balansini shakllantirish hamda mahalla yoshlar bilan ishlash samaradorligini baholash mezonlari, yoshlar daftari, yoshlar daftari .uz elektron platformasi to'g'risida batafsil ma'lumot berildi. Shuningdek, yetakchilarning kasbiy mahoratini oshirishga qaratilgan time management, liderlik, notiqlik san'ati, kasbiy o'sish sirlari, psixologik boshqaruv mavzularida ham o'quv mashg'ulotlari tashkil etilgan bo'lib, ularda tinglovchilar kichik guruhlarga bo'lingan holda ishtirok etdilar. Yana bir ahamiyatli jihat, jarayonlarga xalqaro darajadagi trenerlar jalb qilingan. Yoshlar yetakchilari o'z faoliyatlarini birinchi kundanoq yoshlar balansini shakllantirishdan boshladilar. Bu yoshlar balansi mana shu mahalladagi yoshlarning ijtimoiy, iqtisodiy salomatlik, bandlik masalalarini o'zida aks ettiruvchi statistik ma'lumot. Ya'ni oddiy tilda aytganimizda har bir mana shu raqamni tagida inson taqdir yotibdi. Ya'ni har bir yosh yotibdi. 0 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar yotibdi. Seminar dasturidan yoshlar yetakchilari va hokim yordamchilari hamkorligining asosiy yo'nalishlari, eng muhim samaradorlik ko'rsatkichlari, yoshlar yetakchilari va ularning faoliyatini baholash omillari bo'yicha o'quv mashg'ulotlari ham o'rin egallagan. Yana bir alohida urg'u berilgan jihat mahallada ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlash va yoshlarni yot g'oyalardan asrashning dolzarb masalalari bo'ldi. Bunda tinglovchilar nafaqat zamonaviy sharoitlarda ta'lim olishi, balki shuning barobar o'z mahallasidagi real vaziyatdan kelib chiqib, mavjud muammolarni o'rtaga tashlashi va ularga jamoaviy tarzda yechim topishi mumkin. Quvonarlisi, ular orasida qisqa muddatlik faoliyati davomida yaxshi natijalarga erishganlari ham bor. Qisqa vaqt ichida, mana bir oy ichida o'zimiz Sahimdon mahallasida bir misolda ayta olamanki, 300 ga yaqin yoshlarimiz bepul to'garaklarga jalb qilindi. Ayniqsa ijtimoiy himoya muhtoj yosh oilalarimiz ma'lum bir oilaviy muammolar tufayli shu to'garaklarga qo'shimchalik bera olmayotgandi. Mana hozir ularni o'rganib, muammolarni o'rganib, ularni bepul to'garak jalb qildik. 2 nafar yoshimizni subsidiya asosida asbob-uskuna olib berib, ish bilan ta'minladik. 4 nafar yoshimizni tadbirkorlik faoliyat bilan o'qitdik. Shu bilan bir qatorda ijtimoiy himoya muhtoj, ya'ni boquvchisini yo'qotgan 2 nafar talabamizni to'lov kontrakt summasi 50% qoplab berishga erishdik. Mahallalardagi yoshlar yetakchilarining ishi to'g'ri va tizimli yo'lga qo'yilishi uchun ularga sharoit ham kerak. Shu ma'noda Toshkent shahar hokimligi tomonidan poytaxt mahallalarida ish boshlagan yoshlar yetakchilarga planshetlar topshirildi. Bu hali boshlanishi. Aytishkerak, tashkil etilgan ushbu 3 bosqichli seminar davomida Toshkent shahrida mavjud 579 ta mahallalardagi yoshlar yetakchilari o'z bilim va ko'nikmalarini oshiradilar. Umid qilamizki, yangidan yangi fikrlar va g'oyalar uchun maydon, yoshlar yetakchilar uchun katta tajriba maktabi bo'lgan seminardan olingan xulosalar va ishtiyoq tez kunlarda mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimida o'zining ijobiy natijalarini ko'rsatishni boshlaydi.